Erkak xotinini ishlatmasa, bu yaxshi. Bu yaxshi. Lekin agar u buni butunlay ta'minlasa-da, ta'minlash deganda nafaqat pul bilan, vaqt bilan, e'tibor bilan, g'amxo'rlik bilan, to'g'rimi? Lekin ishlatmasa-yu, oddiy ehtiyojlardan qissa, bu sevgi emas. Bu nazorat, bu слабый erkaklar, xuddiki ayolim ko'chaga chiqib ketsa aynib ketadi degan qo'rquv bo'ladi-da, yoki ko'proq pul topsa uni oldida kuchsiz bo'lib qolishdan qo'rqadi. Qo'rqqan erkaklar ham bosim o'tkazib uyda o'tkazadi, ham ta'minlamaydi. Agar man erkak bo'lsam, yetarlicha pul topsam, man ayolim qiynalishini, pul topishini xohlamasam, buni avaylaganim. Lekin unga yetarlicha pul ham beraman, erkalataman, aylantiraman, chet ellarga olib chiqaman.